Mana Mahmud tog'am asal olyaptilar 2025. Yomon emas ekan asal aytishlariga qaraganda. Bunaqa ramkalardan ko'p chiqibdi ekan. 3 kilo, 4 kilogacha bor ekan. Eng qizig'i mana bu ari matchni qo'yilgan bu yil 2025-yil. 25-yil mana ramkasi ham bor. Mana bu matchnik shunday qo'yilgani bilan ochilmagan, даже buni olib tashlashga ham ulgurilmagan. Mana asali qarang. Mana asal. Kaseta bor. Bo'ldi, ustini yopib turing. Ha? Mana ramkalar, mana. Qayerga qo'y kasetani? Qo'yib turing, hozir qo'yaman men ariga. Bu yoqdan aylanib, bu yoqdan aylanib ko'rsataman. Bo'ldi, olavering tog'am. Saydar ekan bu yoqda. Ha, pastda kashka qilishyapti. Bu esdalikka. Albatta. Bu matkasini ham ko'rmadik-da qanaqaligini. Matkani chiqargan. Endi bitta ham qoldirmas ekanmiz, ha, buni. Bitta qoldiramiz. Bitta qoldiramiz bo'ladi. Nasli yaxshi ekanda. Mayli, esdalik uchun.